Hey yo, hammaga salom. Sizlar bilan Azik. Shunaqa Benedit degan o'yin agar vasha qiziq o'yin ekan, hozir ko'rasiz, prikol ochib ichaylar uzilib qoladi, kulaverib. Но это не точно. Ma vasha ko'rib o'ynayam kelmayapti. Yo'q, qirqib ketdimmi? И давайте все вместе. Sakradim, kala sakradim. Ke miyam o'zi qoldi, besha miyamni ketyapman, qaray. А что, так можно было, что ли? Zonasa ko'rsatayman aka, laqabli. Ana ana qalla aka. Bermang arkachaylarni. Men mana olmayapman aralashasini. Ip. Yomon chiqarar ekan. Yomon chiqarar ekan orqadan, orqadan mashina yomon chiqarar. Bo'ldi, men topdim yo'l, topdim yo'lni hatto. Qarab topdim yo'lni. Chotka. Umeyte, mogyote. Hoziramı? Yo'q, edilar, hoziramı? Tanunna. Ye, nejdinna stream. Na, nejdinna ka. Iha, bu so'raymiz. Iha, bu so'raymiz. Olamiz. Olar, ke, bu so'raymiz. Buster, buster. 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 Belni sindirib oldi, umurtqasini ketdi. Buster. Buster. Ой, дурак. О, амаке, амаке, чекмай бошқа тамаке. Ака, мен сизни севаман. Юлис Холиқова, илтимос, мени севмайин. Келинг, мен шартнома кетинг. Прицел бор, лекин автомат йўқ. О, блин, я сени ой қўрқиб кетдими? Чоптани. А ётилиб келмайсанми? Вот! Yoqdi boboy! Na bo'ldi nega urov? Na bo'ldi nega urov? Bizga aslo qaramaysiz. Ay! Gulday ochilib. Uncha yo'handoq qaramaysiz. Voyda, to'g'a! Ko'zingga qaramaysanmi? Voyda! Qaramaysiz. Nacha delo odinochku da. Bitta o'zim ko'ryapsan. Bitta o'zim boshlayman da men. Hech kim kerak emas da menga. Faqat o'zim o'zim yutaman da men bunda. Поразительно. Гениально. Endi mamaning formasi g'alati ekan. G'alati rang. Opa! Dumaloni ichidan o'tishimiz kerak edi. Koyli. Mayli. Ha, tepeke kotaril! Tepeke kotaril cinde! Voy voy voy! Bu yan bir istedi o da kala. Moşine de fil çıkaram. Yo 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 yo! Stop! I'm Gayrat Fintkash. Yeah baby. Yaptım, birinci girdim. Akala birinci girdim. Bitti odamdan, bitti uzun biri çekelim. Kördün lan. Çok çor nikolamız akıllı. İsmi gayretmez. Baba odamaş, motosiklini. Net. Eğlenişleri, yürüyüşleri yoksa yaptı da. Hatta bu zaman olamam maçta kadar bitti. Zor narsa da.
geldi.